Yüzdemas 200% vering bo'lib ayta olaman. Hali hech kim Instagramda Garant brendining 4K formatli 65 talik televizorini bunaqa arzon narxda qo'ymagan. Tushunishingiz uchun, agar 65 talik televizor Webos operatsion sistemasida ishlasa, o'rtacha 600-700 dollar sotilyapti. Bu model bo'lsa, katta chegirmada. Televizor shunaqa akkuratni dizaynda, chetidagi ramkalari ham ingichka bezramishni deyiladi. Голосовой управленияsi bor, ham pultida o'zining mishkasi ham bo'ladi. Ukazatel vazifasini bajarib beradi. 4K formatda ko'rsatadi. Hamma smartga kerakli bo'ladigan funksiyalari bor. Bluetooth, Wi-Fi, YouTube, hamma kerakli programmalarni o'qa oladi. Ekrani ham moshni bo'ladi. Boshqa ekranlar xuddi oynaga o'xshab отражение beradigan bo'lsa, buni ekrani отражение ham bermaydi, ko'rsatishi ham 2 barobar yaxshiroq bo'ladi. Xuddi shunaqa 65 talik 4K formatda ko'rsatilgan televizorlarni o'rtacha 600-700 dollar sotilayotgan bir paytda men sizlarga buni narxini bor yo'g'i 439 dollar qilib beraman. Yüzdemas 200% vering bo'lib ayta olaman. Hali hech kim Instagramda Garant brendining 4K formatli 65 talik televizorini bunaqa arzon narxda qo'ymagan. Tushunishingiz uchun, agar 65 talik televizor Webos operatsion sistemasida ishlasa, o'rtacha 600-700 dollar sotilyapti. Bu model bo'lsa, katta chegirmada. Televizor shunaqa akkuratni dizaynda, chetidagi ramkalari ham ingichka bezramishni deyiladi. Голосовой управленияsi bor, ham pultida o'zining mishkasi ham bo'ladi. Ukazatel vazifasini bajarib beradi. 4K formatda ko'rsatadi. Hamma smartga kerakli bo'ladigan funksiyalari bor. Bluetooth, Wi-Fi, YouTube, hamma kerakli programmalarni o'qa oladi. Ekrani ham moshni bo'ladi. Boshqa ekranlar xuddi oynaga o'xshab отражение beradigan bo'lsa, buni ekrani отражение ham bermaydi, ko'rsatishi ham 2 barobar yaxshiroq bo'ladi. Xuddi shunaqa 65 talik 4K formatda ko'rsatilgan televizorlarni o'rtacha 600-700 dollar sotilayotgan bir paytda men sizlarga buni narxini bor yo'g'i 439 dollar qilib beraman.